Shuningdek, 3 martdagi prezident qaroriga binoan o'zining iqtidori va ibratli faoliyati bilan yoshlarga o'rnak bo'lib kelayotgan, turli soha va tarmoqlarda qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarayotgan 3 Renessans poydevorini yaratishda chuqur bilim va intellektual salohiyatini namoyon etib, o'z g'oya va tashabbuslarini ilgari surayotgan, ijtimoiy hayotda faollik ko'rsatayotgan qizlarni munosib rag'batlantirish maqsadida 28 nafar qiz Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirlangan edi. Mamlakatimiz rahbari bayramda taklif etilgan faol bu qizlarga ham mukofotlarni topshirdi.